Ahror ve Burhan'a mı tutkoy? Hey hey! İki teyler ya salam. Давай, гетте. Ахра Burhan'a mı tutkoy? Hey, bana bizi bana Real jamoamız bana. Barça, Barça. Bizi Real tavaştan mı bitip göç basıştan? Bir de sigaretten. Tane bir pay patentis. Bu ne at Grand Ground? Hozir itamiz bu jamoani. Asadbek akam qani? Asadbek kechroq kelar ekan. Tep, bitta tep. Bag'ir aka, yana keldingizmi? Bosh temirni bag'ir aka. Farhod aka. Farhod aka. Kelib bitta chiroyli duo qilib qo'yingiz. Qo'llar oching. Mana shu bansachilarga ham bugun g'alaba qozonish nasib qilsin, Alloh aytsin. Asadbek kechroq kelar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, shukrullo akam kelgan bo'lsa. Ага, чикама. 12. Алмаш, алмаш, ой, нура. Эй, чабрада, трюгарен, эй.